Assalomu alaykum, do'stlar, xayrli kech hammaga. Заказ oldik. Mana kechqurun центр damiz, Irkutsk центр ida. Soatimiz 11:16 kechqurungi. Bugun День города ekan Irkutskida. Bizga qayerqa центр ga заказ tashladi? 3 июля dan Ulan Batorga 12 ga общежитие ga beribdi. Kilometri 407 kilometr, 8 minut ko'rsatyapti. Olib borib pulni ko'rsatamiz, do'stlar. Olib kelib tushirdik. 6:30 ta kelibmiz. Даже yarim yo'lda tushib qolishdi. Ozgina yurmasdan. И завершить qilamiz. 557 rubl. Navbatdagi заказ imizni oldik, do'stlar. На место ni ezamiz. Gagarina 9 dan Lermontova 81 ga. На место ni ezib qo'yamiz. И kilometri 6 7, почти 7 kilometr. Kutyapmiz klientni, chiqsa boramiz. Va olib kelib tushirdik, do'stlar, 19 minutda keldik, chunki magazinga kirdik, по пути so'rovdi, iltimos qiluvdi, mayli dedim. Chaykadagi и завершить qilamiz. Итого 846 rubl. Keyin keyingi заказ ni berib qo'ydi. Общежитие dan Egoshinadan Yakoba 35 ga. O Дикий Лошадь ga 9 8, почти 10 kilometr.